Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ukrainada davom etayotgan urushda 557 nafar rus askari halok bo'ldi. Ularning ismlari allaqachon tasdiqlangan. Bu haqda BBS nashri xabar berdi. Qayd etilishicha, Rossiyada o'lgani tasdiqlanganlar orasida 1 nafar general-mayor, 7 nafar polkovnik, 1 nafar 1-chi darajali kapitan, kamida 9 nafar podpolkovnik, 20 nafar mayor va 70 nafardan ortiq kichik ofitser bor. Rasmiy tan olingan yo'qotishlar ro'yxatida o'nlab parashyutchilar, GRU maxsus kuchlarining 7 vakili, Rossiya gvardiyasi maxsus kuchlarining bir nechta jangchilari, shuningdek, kamida 8 uchuvchining ismi kiritilgan.